Qo'ya qoling. Uylanmayman. Uylanasiz. Uylanmayman. Uylanasiz. Uylanmayman. Uylanasiz. Uylanmayman dedim. Uylanmasangiz, unda men siz uyingizda yashayman. Ha? Har kuni ertalab meni ko'rasiz, choy damlab beraman. Kiyimlaringizni dazmollab beraman. Keyin tuxum qovurishni bilmayman-u, lekin siz uchun o'rganaman. Nima? O'zi ishxonada ko'rayotganim yetarli. Meni uyimga keladigan bo'lsa, men uydan chiqib ketaman. Menga tinchlik kerak. Qayerga borsangiz, o'sha yerga boraman. Menga uylanasiz baribir. Uylanmayman. Meni ham pulim ko'p-ku. Nima qildi puling ko'p bo'lsa? Gap pulda emas-ku, Sora, ko'rdingmi? Gap pulda emas. Nimada unda? Odamda ko'ngil bo'ladi, yurak bo'ladi. Odamni sevishi kerak. Meni sevganim ikkalamizga ham yetadi. Yo'q, rahmat.